Toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlar qo'mondonligiga qarashli harbiy qismlar harbiy xizmatchilari o'rtasida cross sport musobaqasining viloyat saralash bosqichi bo'lib o'tdi. Men g'olibman. Shu yerda o'tkazilgan musobaqada 5 ta harbiy qism jamoalari 3 ta sport turi bo'yicha o'zaro kuch sinashdi. 3 kilometrga yugurish musobaqasida g'olib bo'lgan jamoalar amaliy o'q otish bellashuvlarida o'zlarining merganliklarini namoyish etishdi. Bu musobaqada biz Harbiy xizmatchilarimiz ilk marotaba va bunaqa musobaqalarda qatnashishiga qaramasdan yuqori natijalarni ko'rsatib, bu esa o'z navbatida bizning jangovar tayyorgarligimiz va jangovar shayligimizni kasbiy va professional tayyorgarligimizni oshirishda juda katta yordam beradi. Ta'kidlash joizki, harbiy xizmatchi bo'lish har tomonlama chiniqish, epchillik va chaqqonlikni talab etadi. Musobaqada ishtirok etgan shartnoma asosida xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilar musobaqaning 3-chi bosqichida uzoqlikka granata uloqtirish mashqlarida ham ishtirok etishdi. Murosasiz kechgan musobaqalarda Uchquduq tumanidagi toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligiga qarashli harbiy qism harbiy xizmatchilari barcha sport turlari bo'yicha g'oliblikni qo'lga kiritib, respublika bosqichida ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'ldi.